Assalamu alaikum aziz mehmon ho. Men sol 18 sol hamon tomon bolak. Xonam res. Shaxsan jonan zodir zishom das kali xoshon. Dar ona taklif nikunay marhamat. Assalamu alaikum aziz mehmonlar va mezbonlar. Mana bugun Shaxsan jonni 24 muborak yoshlari bilan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Sizni Dilora opa, Shahobaka, Farangiz, Mehrangiz, barcha oila a'zolaringiz va mo'jiza proagentsiyasi nomidan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Sizga uzoq umr, sihat, salomatlik, kelajakda ishlaringizga zafarlar tilab qolamiz. Farzandımın biz çorba dalamayız. Mahom ba, onun ba nazik nazik mehmanı umdaki vakti dede cumaş ve vakti mamba vakti onun işi sağlarda. Bahçeyim ama mam, hemen bir sorular istenmiş bu. Allah'u beysof şükür mükunam. Lohim, o yanda ben niyatı hikaye geçe. Hemen şöyle iste, vakti mamba sağlarda. Düşünün videonu tam Hazreti Hidur tabrik olsun. Onajonimiz doim baxtimizga sog'salomat yurishsin. Onajonimizga shahri onajonimizga dunyodagi eng chiroyli gullarni olib keldik. Mana shunday gullardek ochilib, sochilib yuring ilohim. Marhamat onajon qabul qilib olsangiz. Nega sevmay, erkalab o'pmay, nechun demay uni hayotim? Nega demay ko'zimning nuri so'zlaganda qandim navotim? Shirin ekan farzand u bilan oilaga kirar ekan jon. Ko'zi ko'zga tushishi bilan mehri balqir ekan botboyam. Ehtimol bo'lib ko'zing oldida kundan kunga to'parkan kamol. Ne baxt toza hayot bog'ingda. Ustiga toza bebahona xo. U bor yerda qayg'u va hasrat hayotingda begona ekan. Qani ayting farzanddan qimmat. Bu dunyoda nima bor ekan? Yana bir bor Shahzodjonni muborak kunlari bilan tabriklaymiz. Ilohim dunyo turguncha turing. Eng yomon kuningiz mana shunday faizli, chiroyli o'tishini tilakdoshimiz. Agar ruxsat etmaganlar hamin davrim bor. Mana onajon ishonishdi. Ilohim hamkasbining sog'-salomat ishda gardi. Shahzodjon mana navbatda onajonni to'ymitgan xoshlanishmay duo qilaman. Marhamat onajon. Barchakam va baxshavad va taxshavad va aqli va insof shavad ilo martabesh balan nunar Toya koşa çeyin Toya koşa çeyin Şahoba pekani Bildiroyti xoslan ki man xonadan onda Onam rız Pabarashan doğu kunan şahzocuna Man man Ona min farzan da hoya, en kadar mudur ve kalan neyma deyin farzan. Ona biraz farzan diyeyim ona zor yüzleşen. Ma agar ruhsat ile gördükten, ona da numara ile gör. Ma bu da dacını şu anda tek başlayan duğu okunan farzan da olmayı yaptı. Marhama da kule. Avalaş, assalamu aleyküm. Neymano, ona şu anda rahman. Bana bir pisar alınırız, tavala duruz aşıkta. Sadba da rot. Ben bir korkarsa, çiğniyat gibi uçuk. Nihatan şurasından töy tamoşu başını bul. Hatta bu kursantı kere geldi, kursantı bir şey değil. Sad bakar o duruyordu bu sana. Oila a'zolaringiz nomidan sizga kichkinagina tort olib kelganmiz. Mana shunday shirinliklardek hayotingiz ham shirin bo'lishini tilakdoshimiz. Marhamat, sehrli shamchalarni birgalikda oila a'zolaringiz bilan o'chirasiz. Marhamat. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy
сестры, стали звезды на год взрослей. Лист сорвался с календаря, но не стоит грустить зря. И не зря день рождения собираются все друзья. И чем больше друзей вокруг, тем моложе сердца стук. С днем рождения! Шукрана кулярингиз муборай гульсан. Biz bu yerga kelayotganimizda onajoningizdan so'radik. Biz borganimizda ularni nima deb tabriklaylik deganimizda onajoningiz bizga aytdiki, "Meni baxtlavonim, mehribonim o'g'limni bugun tug'avlayotayman. Shu fursatdan foydalanib, men uni juda ham yaxshi ko'rishimni aytmoqchiman. 24 yoshga to'lgan bo'lsa ham, men uchun hali ham jajji shahzodadek ko'raman uni. Juda ham yaxshi ko'raman" deb aytdilar. Onajoningiz nomlaridan ikki misra she'r o'qib bermoqchimiz, ruxsat bersangiz. Nurli tonglar, munavvar kunlar. Har bir kuningiz shodlikka to'lsin. Sevinchlarga to'lganda dillar tavallud kun muborak bo'lsin. Hech bo'lmasin qalbda g'am tugun, atrofingizda do'stlar jam bo'lsin. Kulib yashang hamisha har kun, tavallud kun muborak bo'lsin. Allah'tan tilayman cheksiz saodat. Baxt omad doimo sizga yor bo'lsin. Bu beg'ubor chiroyli qalbingiz yana ming bahorni ko'rsin deya mana shunday chiroyli she'rlar bilan onajoningizga sizni tabriklab yuboraman. Endi navbatda tovajoningizga beramiz. Ikki so'z gaplari bor ekan, dil tilaklari, marhamat. İmrez Şahsot Cenamı'ya Zodru Zaşbıdas Tabrik Bülüyüm Sarba Daru Ana Baba Akşav Akun Ben çim oluyorum ki Hemen im sol Akun hem direj deneşe Hemen kati kelin ki kati güzar onu Yonaşma kelin bozadu Kelin viyorem Hemen yonaşma kelin iston Direj deneşe im sol güzar onu Salamat olsun Ve çapakına Şahsot Cenamı'ya Şahsot Cenamı'ya Şahsot Cenamı'ya Şahsot Tabrikadan mana ozi muhimi mana men kameraga bejonaton deshtin. Rahmat agar gapirdim boshdaga navbatda xotin bitdi. Rahmat amotona salomat bo'lsin. Endi mana rahmat shunda. Bizga to'g'ri shukr. Hamma o'zi borasida mening shukr. Salomat bo'linglar. Endi navbatni bitta sho'x qo'shiqlarga beramiz. Onajonimiz bilan bahsga taklif qilib qolamiz. Marhamat, barchalaringizni davraga.
Şahzocum azmey, hadaratım azmey, moderatım azmey bence. Öğütüyü kurtun şuna bak. Bilim onca gibi kadar kovar dediğim olmaydı. Kamunuz kabul etmeye gireyim. Merhaba. Bugün kuvançlı kun albatta kuvançlı kunlardan istelik kalışı için bir de suratları getişip olamaz. Merhaba. Barçelerinizle Şahzocum'un oğullarına yakın oku taklif kılıp olamaz. Merhaba. Thank you.
bo'lsin. Sizga tilagimiz shiringina joningiz og'rimasligini, umringiz uzoq, rizqingiz butun bo'lishini, dunyodagi jami yaxshi niyatlar bo'lsa, bas barcha sizga yor bo'lishini tilakdoshimiz. Ana endi navbatni yana shu qo'shiqlarga beramiz. Barchalaringizni raqsga taklif qilib qolamiz. Marhamat. دایون بدی بی تو شب من داری که با من باشی عشقم دنیا همون تیکه به یاد تو هر شب باسو می ندی سم جای تو قلبم خالی عزیزم جگر من و سر من شب و بیا بسوی من دنیای من دلبر من محباب خوشگل شبای من جگر من و سر من شب و بیا بسوی من دنیای من دلبر من محباب خوشگل شبای من که با من باشی عشقم دنیا نمون تیکه به یاد تو هرشم ناسو میردیسم جای تو قلبم داری عزیزم جیگر من بسر من بشم و بیا بسوی من دنیای من دلبر من محباب خوشگل شبهای من جیگر من بسر من بشم و بیا بسوی من دنیای من دلبر من محباب خوشگل شبهای من تو دنیای من به تو عادت کردم رفتی من پیش خدا از تو شکایت کردم دست چیز تو دست دارم شرفتو ای رحمت این دست از نبودنه سنتلا تو بگی بیرم واس o'zlarini dil tilaklarini aytmoqchi ekanlar, marhamat. Oldimizga yaqinroq kelib olasiz. Assalomu alaykum, minnatdorba. Mirz Rezi Zodrezi, Kamlom Shahzodjon. Shahzodjon, Mirz Murchalato. Ilaykam, dilatomba chi ozi metodoshtagi boshat, ham mesh jomai amal qilishat. Gufti tovotan insan inchoqi, bu azinan ziyot shuda, o'tinlom. Kelim diyorum, gala şu da şitamı nasip kına. İnci zamanı mültiyat abar. Oytumun ben rahmat. Bana alkılın kadar bile ukamlı olmaya hammaya yoktan. Şumun ben rahmeti kalın. Şahzocuğum, tadar modar ve en kalan bölgeli, en kalan davlar. Farzandı ve peşşumu sok soğumlar geçti ki şumun umru şumun. Biz çabudar olmayısı, yani durmuşar ilahim, sathu kadarı. شیند که اوشید نیتو تون برسید همین خاندان با پدر مادرتون با دیگر کچی درک کنید همین فرزند و شما خون درک کنید البته وقتی با دیتون با وقتی دیتون با سوز گردید همیش برای شما خورسند کردن با سلامت باشتون همه اتون خاندان اتون با هم خیلی خورسند دیون باشد من این شهزو جان که رفته شهزو جان من این سفر و گشتگی مدار خواهی همه شما سوز سلامت خاندان شما دیونم من خیلی توی خوشان به اشتراک کنید سلامت باشتون Haydi haydi haydi. Yaklaşık.